Shofyorlarni xursand qilishda davom etamiz, azizlar. Zo'r bo'ladi. Sparkimizni oldi, biz akasini 1 minut ko'rsatyapti. Kutib turibmiz hozir. Aka, yog'ingizga qancha qolgan? Bitta yog'ingizni ko'raylik, aka. Yana 300 yevro almashtirdim. Уже kelib qolibdi pastga. Ketdi, aka, bepulga alishtiramiz yog'ingizni, aka. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Akamiz insonda haqiqiy. Aka. Davom. Yog' alishtiradigan bo'lsangiz, сухой tuman qilib beradi. Motorni чистка qilib beradi, aka, mana. Dvonniy suv, Ansprints, ayna suvlari, motor чистка, suv tumanlar. Ana. Bizga obuna bo'lib kelsa, bepul bo'ladi. Mana. Biz sherik taksimiz, shofyorlarimizga shunaqangi holatda mehr muruvvat ko'rsatamiz. Shofirlarimiz bilan sherikmiz. Biz hech qachon shunaqangi biz muomala qilmaymizki, biz ular bilan bir xilda уровень da turamiz. Shuni eslatib o'tamiz, har bitta kelgan shofir uchun har doim biz xizmat ko'rsatishga tayyormiz. 24 ga 7 call centerlarimiz mavjud. Mana akamizga ham bugun qilib bergan ishlarimiz mana o'zlari реально ko'rib turibdilar. Hech qanaqa aldov, yolg'on yo'q. Sherik taksiga qo'shiling, bizga sherik bo'ling. Biz sizlarni sheriklikka taklif qilib qolamiz.